Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugun ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan savolga javob beriladi. U savol nima edi? Akalar, qanaqa metablok olsalaring original metablok bo'ladi? Qanaqasini olsalaring prostoy metablok bo'ladi? Shuni bir to'liq ma'lumotini beramiz. Bakiga o'yib yozilsa originalmi? Karobkasiga o'yib yozilsa original bo'ladimi? Yoki oddigina nakletga yopishtirib qo'ysa original bo'ladimi? Shuni qo'ldan kelgancha o'zimiz bilganimizcha ma'lumotlarini beramiz. Prosta birinchi bo'lib sizlar pastda obuna tugmasini bitta bosib, dan like bosib turib yaxshiroq o'rnash olasizlar akalar. Qaranglar, videoni boshladik. Ko'p joylarda akalar biz videolarimizda o'yib yozilgan bo'lsa, baklariga o'yib yozilgan bo'lsa, bu original metablog bo'ladi. Agar o'yib yozilmagan bo'lsa, prostoy metablog bo'ladi desa, ko'pchilik shu narsani ushab, yo'q, bakiga o'yib yozilgan bo'lsa original emas, karobkasiga o'yib yozilgan bo'lsa original bo'ladi deb chiqaryaptikan. To'g'ri, ularning gaplari ham to'g'ri. Endi qaranglar akalar, shuni bitta to'liq isbotini qilib beraman. Xo'p, TX firmani ko'pchiliklaring bilasizlar, instrumentlarni ishlatgansizlar, ko'pchilik metablogini ishlatmagan bo'lsa, dori apparatini ishlatgan, dori apparat ishlatmagan bo'lsa, TX firmani mana bunaqa svarka apparatini ishlatgan, svarka apparatini ishlatmagan bo'lsa, suv nasoslarini ishlatgan, suv nasosini ishlatmagan bo'lsa, xo'p, akalar ko'rishinglar mumkin, kraska sepadigan apparatlarini, yokida matapilalarini, yokida balgarkalarini, yokida drill, yoki pechka. Xullas akalar 100 xildan oshiq instrumentlarini bittasini bo'lsa ham ishlatib ko'rgansizlar, sifatini o'zlaring juda ham yaxshi bilasizlar. Xo'p, endi bitta savol akalar, motor. Mana Everest metablogini kim ko'rgan balgarkasini, kim ishlatib ko'rgan svarka apparatini, kim ishlatib ko'rgan drillini akalar? Xo'p, undan tashqari motorvel metablogini kim balgarkasini ishlatib ko'rgan, kim drillini ishlatib ko'rgan, kim svarka apparatini ishlatib ko'rgan? Bu degani u metabloglar yomon yo yaxshi emas degani emas. Akalar, zovod metablog bilan, zovod metablog bilan prostoy metablogda farqi bor. Zovod metablog deyilgan sababi akalar, zovod deganda hamma instrumentlarda chiqarsa bu zovod bo'ladi. Oddiygina metabloidni o'zi bilan yoki svarka apparatni o'zi bilan yoki suv nasosni o'zi bilan cheklanib qoladigan bo'lsa, u zovod deyilmaydi akalar. Oddiygina bitta ishlab chiqarish bo'ladi, xolos. Xo'p, instrumentni ko'p tarmoqli qilib ishlab chiqaryaptimi? Demak, u original bo'ladi va o'sha ishlab chiqarayotgan instrumentlariga garantiyalarini 100% qilib beradi. Chunki akalar, shuncha instrument ishlab chiqarganidan keyin garantiyasini qilib bermasa, u kliyent to'xtolmaydi. Shuning uchun ham akalar garantiyalarni 100% qilib beradi. Oddiygina bitta metablog ishlab chiqarib turib, garantiyani bermasdan sotaveradi. Masalan, bu yili Everest qilib chiqarsa, yana yilga xuddi shu metablogini boshqa nom bilan chiqarsa bo'ladi. Masalan, Motorwell nomi bilan chiqarsa, yana savdosi yurib ketaveradi. O'shaning uchun akalar, Zavodskoy metablog bitta nomni tanladimi, bitta brend tanladimi, o'sha brend ostida klientlarga sifatli va yaxshi mahsulot yetkazib beradi va o'shanga 100% garantiyani ham beradi. Shularga adashib qolmaysizlar. O'sha aytib o'taman, har doim original bo'lsa akalar baklariga o'yib yoziladi deb o'tib ketiladi. Shu joylarini ko'pchilik qirqib olib turib, yo'q, bakiga emas, karobkasiga emas, roliga o'yib yoziladi deb chiqyapti. Akalar, to'g'ri, hamma tovar o'ziga yarasha, sotilayotgan puliga yarasha, narxiga yarasha sifati bor, sifati yo'q emas. Lekin TX firmaniki anchalar aqlli va sifatiga garantiya va berayotgan bir yillik garantiyamizga 100% kafolatini beramiz. 100% qanday kafolatini beramiz? Mana kelib, o'zining kitobchalari, qaranglar, kitobchalarni ko'rasizlar. Mana orqalarida akalar pechatlarigacha bosib qo'yganmiz. Ismim aqlida, mana o'zimi firmam tomonlama garantiyalarini bosib qo'yganman. Buni bosib qo'yganimiz sababi quruqqina shunday boryapsizlar, metablogni olyapsizlar, kitobchasini orqasiga ochib, bo'ldi aka, sizga 6 oy yo 1 yil garantiya beramiz deb quruq ruchkani o'zida yozib qo'yapti. Akalar, quruq ruchkani o'zida hamma ham yozib qo'yaveradi. Faqatgina akalar, olyapsizlarmi? O'sha joyda o'zini pechatlarigacha, pechat shtampigacha bostirib olinglar. O'sha eng sifatli metablog bo'ladi. Chunki akalar, sifatli bo'layotgan sababi shuna kelyapsizlar mana. Oddiy siz yoki men mana shu yerda o'ziga prostadagi ruchkada yozib, shu akamga mana shu metablogni sotdim, shuncha payt garantiya beraman. U quruq so'zni o'zi bo'lib qoladi. Agar hozirgidaqa ko'rsatganimdaqa firmani pechatlarigacha bostirib oladigan bo'lsalaring, mana firmani pechatlarigacha bostirib oladigan bo'lsalaring, ismimni aytyapman, ismim aqlida. Firmani pechatlarigacha bostirib oladigan bo'lsalaring, ertaga kelsalaring, yo'q, aka, biz u garantiyani bermaganmiz, qila olmaganmiz, qilib bera olmaymiz desagan, buni 100% akalar talab qilib qildirib olsalaring bo'ladi. Oddiygina ruchka bilan yozilgan narsa unchalik ahamiyatga ega bo'lmaydi. Buni o'zlaringiz ham 100% tushunib turibsizlar akalar. Shuningizga ham e'tibor berib qo'yasizlar va instrumentlarini ko'rsatib o'tdim betta.
5-10 xil instrumenti turibdi xolos texa firmani. Akalar sizlarga aytib o'tganimda 100 xildan oshiq instrumenti bor. Shu 100 xildan oshiq instrumentlar ichida bittasini bo'lsa ham ishlatib ko'rgansizlar akalar sifatini o'zlaring juda yaxshi bilasizlar. Biz bu yerda Texazor'da mahtajımı şartma. Ozların işletip körgensizler. Yok ki de ortakların, yok ki de karındaşların, yok ki de akelerin, yok ki ülkelerin işletip körgensizler. Şundan bitti maslahatını alıp keselerin ozların cüneyen sıfatlı ve yakışı teknik yapıp gitken bulasınlar. Texa firmamızı 7-6 kişiyle metabol olan optim narxlarda kılıp narxlarını maksimal derecede şükür getirdim. Bu videoda narxını aytmaya etkenim sebebi bu videoda narxini aytish uchun emas, metabolovlarda qo'ldan kelgancha o'zim bilganimcha sifatini yoritib bermoqchi bo'ldim. Chunki ko'p joyda akalarimiz prostor metabolovida qimmat narxlarga olib qo'yapti. Shuni hisobiga sizlar uchun qo'ldan kelgancha ma'lumot bo'lsin deb shuni chiqarib beryapman. Kelib boryapsizlar, metabolov olyapsizlar. Metabolovda nomi nima? Italyanskiy bo'ladimi, germanskiy bo'ladimi, rossiyskiy bo'ladimi, farqi yo'q. Qanaqa nom bilan atalayotgan bo'lsa, xuddi o'sha brend ostidagi qanaqa instrument chiqqan yana? Faqat metabloid o'zimi yoki boshqa instrumentlari ham bormi? Agar o'sha firma bitta instrument emas, ko'proq instrument chiqargan bo'lsa, uniki 90% ishonchli berilayotgan garantiya 90% sifatli bo'ladi. Chunki aytib o'tganimdek, bitta brend ostida ish qilish uchun akalar bu brendga yaxshigina sifatni qaratilib, yaxshigina sifatli narsalardan foydalanadi. Chunki akalar ertaga sizlarga berib yuborganimizdan keyin bu buzilib kelaveradigan bo'lsa o'zimizga muammo bo'ladi. O'shuning uchun tovarimizga ishonganimiz uchun oddiygina quruq ruchkada shu akam shu sana kuni metabolov oldi. Bo'ldi, shu sana kunigacha buzilib qolsa tuzatib beramiz. Quruq ruchkada emas akalar, pechatlarini urib, shtablarigacha bostirib beramiz. Boshqa joydan oladigan bo'lsa, yana xuddi shuna qilib pechatlarigacha bostirib olinglar. Oddiygina ruchkada 1 yil garantiya deb yozganiga ishonmanglar. Chunki akalar ko'p tushunmovchilik bo'lyapti. Bir xilga obunachilarimiz kelyapti. Ukam boshqa yoqdan olgan ekan, ukam boshqa joydan olib kelgan ekan, garantiyasini yozib bergan, lekin metabolik buzilibdi, qaytarib olib borsam garantiyasini tan olmayapti degan narsalar bo'ldi. Shu narsalar muammo bo'lmaydi. O'shaning uchun pechatini qat tozalang, bitta bostirib o'yla, bo'ldi akalar. Umuman muammosi bo'lmaydi. Xo'p, metabologimizni tanishtirib o'tdim. Boshqa turdagi metabolik xohlasanglar, hammasidan bor akalar. Xohlasanglar, pugotga olinglar, xohlasanglar, terilgan olinglar. Mana Xitoydan ustamiz olib kelib qo'yganiz, aytib yig'ib yotibsiz. Sizlar uchun kechpay soat 9 bo'lishiga qaramay ishlayapti hali. Yaxshi holatida osalang, yaxshi edi shunday ochamizda, shetdan ichidan nima chiqsa hammasini qo'shib beramiz akalar. Ko'p joylarda akalar 15 tali, 17 tali metabloidlarimizni, 15, 17, 9, 6 kuchli metabloidlarimizni 90%dan ichida ochari bilan puluk chiqadi. Yo'q, ochari chiqadi, yoki da puluk chiqadi. Shu puligi bilan ocharini olib qo'yib, faqat frezasini o'zi bilan sotishyaptiki. Shunisiga ham bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. 7-6 kuchlidan baland metabloid olyapsizlarmi? İçide yok idi açar buluş gerek, yok idi pulu buluş gerek. İkalasidan bittasi 90% çıkadı akalar. Shuni sizga e'tibor berib qo'yasiz. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berdim. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'rayman aka. Akalar, qo'ldan kelgancha o'zim bilganimcha ma'lumotlarni berdim. Yana tushunmagan joylaring bo'lsa, pastda nomerlarimni qoldirib ketdim-ku. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Nima bunchalik jon kuydirib ekan ma'lumotlarni beryapsan deganlarga akalar 3 million, 3,5 million, 4 million so'mgacha bo'lgan maksimal darajada traktorlarni olyapsizlar. Hozirgi kunda 3 million, 4 million so'm pulni ham topish qiyin bo'lyapti. Shuni hisobiga akalar o'sha 3 million, 4 million so'mga metabolik olyapsizlarmi? Qo'ldan kelgancha yaxshi sifatlisini olinglar. Stop 3,5 million so'mlik metabolikni olib, 1 yil ishlatgandan ko'ra 500 ming, 600 ming so'm hajmisiga qizg'onmasdan yaxshirog'ini olib, ko'proq ishlatinglar. 10 kunda 3,5 million so'm pulni to'plab turib, shoshilib arzon metabolik olgandan ko'ra 10 kun emas, 15 kun sabr qilib akalar, zo'rini olinglar va sizlarga zo'r xizmat qilib bersin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar akalar.